sizlar uchun foydali bo'ladigan umiddaman. Buni hozir laminatsiyasini shilib tashlamoqchi edim. Shilib tashlasa o'zi ham mazza bo'ladi. Lekin hozir shilsam qirilib dabdalab ketadi. O'shanga mana ularni skuch oldim. Ruchka oldim mana. Keyin mana ustiga bunday yopishtirib mikrofonni hech qiriladigan joyiga chizib ustidan qolpa oldim. Qisqasini aytganda endi mana shu chizganimga qarab laminatsiyani kesib ustidan mana buni shilib yopishtirib o'ramiz. Bu xolisi bitgandan keyin ham bitta video qilaman. Hatto o'zingizlar ham qilsanglar bo'ladi. Shu tushunarliroq bo'lishi uchun video olib qo'yamanda. Salomat bo'linglar, charchamanglar. Mana malaniz ko'chimizni ham kesib oldi. Laminatsiyani ustiga yopishtirib qo'yib, abrazis olish uchun mana bu tegini sal uzunroq kesdim. Bunday yopishtirilganda ortiqchasini kesib tashlash ham so'radi. Chem yetmay qo'ygandan ko'ra. Shunaqa xolis chutki bo'ladi. Mana laminat ham bitta, menga qora rang yoqqani uchun qorasidan qo'yardik. Bu qirilib ketgandan ko'ra qora bo'lib turgani yaxshi-da, yana qirilib sirilib ketsa laminat chilib tashlab yana qayta yopishtiraverasizlar boshqasini. Zato ekrani top-toza tinmi bo'lib turadi. Salomat bo'linglar.